Endi bu yerda hozir teatrlar bo'ladi. 两个夸，哎，两夸，有意思的名字。后天到叫两夸。啊，今天买条天能把大家两块新我名字也最起，我叫赤峰，吃饭了，你不叫吃饭啊？哎，姓赤名峰，啊两夸我赤峰嘛，对对不对？越吃越亮，我听到比较有意思啊。所以我是相信那个比较有意思，嗯，哎。 Hammasi mahalladoshlar. Shunaqa Xitoyda har oy tadbirlar bo'lib turadi. Shu yoshi kattalar o'ynab, raqslarga tushib, shunaqalar qilib turishadi. Ana u mahallada konditsioner, холодильник lar БУ larni oladi, БУ larni sotadi. Bu ham arzon. Mana shu konditsionerni bir 100 dollarlarga berib yuborsa kerak, 100-150 dollarlarga. Mana bu yoqda mana холодильник, kir mashinalar. Mana bu yoqda mana 32 talik konditsionerlar 100 dollar, 150 dollardan yotibdi. Mana bunaqa kir mashinalar 50 dollardan bu yotibdi. Bu mahallamizda bu. Bu ularni arzon olib qolishadi. Холодильник lar ham bor, yaxshi yaxshi. Konditsioner hammasidan bor. Mana bu bizani mahalla. Ham domlani oldida bizani o'qish universitet. Mana bu yoqda bizani uyimizga keldik. Mana bu bizani ikkinchi motoyimiz. Ketdik qizim, ha, qizim zerikadida shunaqa.